Bismillah, elhamdülillah, ve salatu ve selamu ala Resulillah. Saval, Allah subhanehu ve ta'ala Kur'an'da nimege bazı ürünlerde men demesinden biz kelimesini işletedi. Hadi savalda Kur'an'da daim şunaka keledi degendik eytiptiler, unaka emas. Kur'an'da hem mücayide hem biz deyip kimiydi. Men degen ayetleri hem var. Mesela Allah subhanehu ve ta'ala şeytanga aytgan. Ma mena'ke an tasjuda lima khalaqtu bi yadayya. Men o'z qo'lim bilan yaratgan narsaga sajda qilishdan seni nima man qildi degan. Ya'ni men deb kelgan joylari ham bor. Hammasida biz deb kelmaydi. Biz deb kelgan joylari ham bor. Masalan, inna anzalnahu fi laylatil qadr. Biz Qur'onni tushirdik laylatil qadrda deydi. Boshqa oyatlar. Buning javobini Alloh subhanahu va taoloning o'zi berib qo'ygan. Oli Imron surasining avvalidagi oyatlar shu masala haqida tushgan. Rasululloh sallallohu alayhi va sallam oldilariga Najron qabilasidan bo'lgan nasroniylar keladi. Nasroniylar aytadiki, "Inna fil Qur'oni aw fi kitabikum taslis." Sizlarning Qur'onlaringda ham iloh uchtaligiga dalil bor deydi. Nasroniylar kelib aytadi. Qayerda dalil bor ekan iloh uchtaligiga Qur'onda? Qur'on ma'lumki u tavhid kitobi. Shunaqa desa ular aytadiki, mana Alloh aytayapti, biz deb gapiryapti. Biz deganda jamoat bo'ladi. Jamoat 3 tadan tashkil topadi. 3 ta undan ko'pi. Demak, mana Qur'onda ham 3 taga dalil bor degan. Shunda Alloh subhanahu va taolo o'sha Oli Imron surasidagi avvalidagi oyatlarni tushirdi. Huvallazi anzala alaykal kitob minhu ayatun muhkamatun hunna ummul kitob va ukhra mutashabihat. U zot sizga kitobni nozil qilgan bo'lsa, undan muhkam oyatlar bor va mutashabih oyatlar bor deydi. Muhkam oyat nima degan? Muhkam oyat degani hech gapni aylantirish mumkin bo'lmaydigan, ta'vil qilish mumkin bo'lmaydigan oyatlar. Aniq bir ma'noni beradi. Ikkinchi tarafga qarab uni burish imkoni yo'q. Ana shunaqangi oyatlarni muhkam oyatlar deyiladi. Masalan, Alloh oyatda aytadi: "Qul huvallohu ahad." Ayting, u zot yolg'iz deydi. "Allohu samad, lam yalid va lam yulad." Tug'magan, tug'ilmagan deydi. Hech qarab bir bo'lmaydi bu oyat. Tug'magan, tug'ilmagan deyapti. Ana shunaqangi oyatlarni muhkam deyiladi. Alloh oyatda aytayaptiki, u zot kitob nozil qilgan bo'lsa, uni ichida ana shunaqangi muhkam oyatlar ham bor va boshqa mutashabih oyatlar ham bor. Mutashabih degani esa 2-3 xil ma'noga bursa bo'ladigan oyat degani. Ya'ni sarih oyat emas. 2-3 xil ma'noga o'xshab turadi. Bu ma'noga burganga ham o'xshaydi, bu ma'noga burganga ham o'xshaydi. Ehtimollik oyat ya'ni. Alloh ataydan shuni Qur'onni shunaqa qilib tushirdi. Hamma joyini muhkam qilib tushursa bo'lar edi. Lekin ba'zisini muhkam qilib tushirdim dedi, ba'zisini mutashabih qilib tushirdim dedi. Mutashabihga misol, masalan, mana shu hozir yuqoridagi oyatlar. Alloh biz deb gapiradi. Alloh biz deb gapiradi Qur'on ba'zi oyatlarida. Ana shu mutashabih edi. Chunki arab tilida biz degan kalima ikki xil ma'noga ishlaydi. Biz deganda jamoat ma'nosiga ham ishlaydi, to'g'ri. Ko'pchilik ma'nosiga mishlaydi. Biz deganda gapiruvchi o'zini buyuklash ma'nosida ham ishlaydi. Bu o'zimizning tilda ham bor. Biz palondek qildik deb gapiradi masalan. Bizni qo'limizdan keladi deb gapiradi masalan. Bu bilan u odam o'zini bir buyuk qilib ko'rsatmoqchi bo'ladi. Aslida bu xislatga Allohgina sazovor. Allohgina loyiq o'zini buyuklashlikka, o'zini maqtashlikka Allohgina loyiq. Boshqa hech kim o'zini maqtashi mumkin emas. Shuning uchun Alloh subhanahu va taolo Qur'onda biz deganda mana shu ma'noni nazarda tutgandi. Ya'ni o'zini buyuklashlikdi. O'zini buyuklash ma'nosi, biz shunday qildik degan ma'no, o'zini buyuklagan ma'noda shunaqa oyat nozil qilgandi. Uni iloh uchta ekan, jamoat ekan, ko'pchilik ekan degan ma'noda nozil qilmagandi. Demak, ana shu ikki xil ma'noga ishlayapti bir gap. Mana shuni mutashabih deyiladi. Alloh shuni muhkam qilib qo'ysa bo'lar edi,
lekin mutashabih qilib tushirdi. Uni hikmatini o'zi aytib qo'ydi ham, hozir surani davomida keladi. Demak, hozir shu oyat aynan shunaqa insonlar haqida tushdi. Qur'onda kelgan ba'zi shunaqangi lafzlarda ovolib, ikki xil ma'noga ishlaydigan lafzlarda ovolib, muhkam ma'nolarda tashlaydigan odamlar haqida tushdi. Muhkam ma'no deganimiz, mana Qur'onda qul huvallohu ahad deb o'tiribdi. Ayting Alloh yolg'iz, tug'magan deb o'tiribdi. Buni hech qayerga burib bo'lmaydi. Shu oyatga qaramaydi-da, kelib biz degan shunga o'xshagan kalimalarda ovolib o'zini shirkiga, o'zini bid'atiga, o'zini shunaqangi harom ishiga dalil olaman deydi. Ana bu mutashabbihga ergashib muhkamni tashlash deyiladi. Alloh subhanahu va taolo yuqoridagi oyatda aytadiki, uzot sizga shunaqa kitobni tushirib, undan muhkami yo mutashabbihini tushirgan bo'lsa, فَأَمَّا الَّذِينَ فِي قُلُوبِهِمْ زَيْغٌ فَيَتَّبِعُونَ مَا تَشَابَهَ مِنْهُ ابْتِغَاءَ الْفِتْنَةِ وَابْتِغَاءَ التَّأْوِيلِ qalbida marazi bo'lgan insonlar deydi. U Qur'onni muhkamini qo'yib, ana shunaqangi mutashobihiga ergashadi. Uni ta'vil qilaman deb, va fitna chiqaraman deb. Men bu savolni bergan kishini shunaqa qildi demoqchi emasman. Ya'ni haligi nasroniylar shunaqa qilgandi. Kelib olib o'sha 3 ta degan joylarini olib, o'zini shirkiga dalil qilganda uni ta'vil qilaman deb, o'sha qalbida marazi borligi uchun shunaqa ma'noga burib olgan. Chunki ko'rmagan demaydi, qul huvallohu ahad surasi turibdi mana. Aytib o'tibdi shunda, tug'magan, tug'ilmagan deb. Unga qaramaydi-da, kitobingda seni Qur'onda iloh ustaligiga dalil bor deb oladi degan. Ana shu qalbida marazi bo'lgan insonlar aniq bo'lib ajralishi uchun Alloh Qur'onni ba'zi oyatlarini mutashobih qilib tushirgan. Odamlar ko'rib qo'ysin ularning ichidagi marazini degan. Muhkam turganda mutashobihga ergashadi. Har qanday bid'atchini ishi shu. Hamma Qur'ondan dalil olib keladi, hamma hadisdan dalil olib keladi. Hamma toifalar, xavorij bo'lsin, murjiylar bo'lsin, qanaqa toifa bo'lsin, hammasi o'ziga Qur'ondan, sunnatdan dalil olib kelaman deydi. Shuning uchun biz Qur'ondan, sunnatdan dalil olib kelgan odamni dalilini sahih desak, unga qo'shimcha ikkinchi sharti ham kerak, sarih bo'lish kerak. Ya'ni sahih shart va yana sarih bo'lish kerak. Sarih degan ana shu ochiq dalolat qilish kerak. U gapni aylantirgan ma'nolarda olib kelib olib Qur'on sunnatdan uni o'ziga dalil qilgan bo'lmasligi kerak. U qalbida marazi bor odam qiladi o'shni degan. Faytabi'una ma tashabaha minhu ibtigo'a fitnati va ibtigo'a ta'vili va ma ya'lamu ta'vilahu illa Alloh va rasikhuna fil ilm. Uning ta'vilini esa Allohgina biladi va ilmda mustahkam zotlargina biladi deydi. Yaquluna amanna bi ilmda mustahkam zotlar aytadiki biz hammasiga iymon keltirganmiz deydi. Ya'ni uni mutashobihiga iymon keltirib muhkamini tashab qo'ymaymiz. Muhkamiga iymon keltirib mutashobihini ham tashab qo'ymaymiz. Hammasiga iymon keltiramiz. Yaquluna amanna bi kullu min indi robbina. Hammasi robbimizning huzuridan deydilar. Lekin qalbida marazi borlar esa mutashobihni dalil qo'ygandan keyin muhkamga javob bera olmay qoladi. Muhkamni javob bera olmaydi, uni ko'rmaslikka olib qochadi. Ana bu qalbida marazi borlarda ishi. Savolga javob mana shu oyatdan uning sababini o'zidan chiqadi. Demak, mana Alloh subhanahu taolo Qur'onda qayerda o'zini biz deb ishlatsa, o'zini buyuklash uchun ishlatadi. U jamoat ma'nosida uchun emas. Jamoat ma'nosi uchun emasligini biz bildik qayerdan? Bizni chunki Qur'onimiz o'zi shu Allohni jamoat emasligi uchun tushgan. Allohni tavhidi uchun tushgan Qur'on. Qanday qilib uni Qur'onni yana jamoatga dalil qilib keltiradi? Shundan bilamizki, u mutashobih oyat, unga ergashmaymiz, muhkamga ergashamiz. Bu Alloh Qur'onda aytgan ahli ilmlarning sifati. Allohu a'lam.